5 milyon son aylık maaş bilgilerseniz o timir daftar başka sevamız yokup getirdi. Böyle işlaydı o şehirde maaş öyle. Yürümaydı adamla sarsan bulup resiye gidip en asosiy ağırlıklı mesele şu an maaş meselesi. Aylık maaşını kurtarış gerek. Biz adamlarımızga, halkımızga kaçan ki maaşını, aylık maaşını yakşı bir edigen bulsak. Onu o şey ailesindeki turmuş tarzı derecesindeki talebine yaraşa bir edigen bulsak şundakine biz halkımız boy boladı, devletimiz boy boladı. Assalomu alaykum aziz, siz bilan Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari Ilhomjon Alimjonovich Qosimov. Mana shu bir taklif bilan Facebook ijtimoiy tarmog'ida hamda Telegramdagi Orzu va hayot ijtimoiy loyihamizni Telegram kanalida e'lon qilgandik, gapirgan edik. Shu 1 yilga barcha imtiyozlarni mana shu temir daftar, ayollar daftari, kam ta'minlanganlarga yordam berish deyilgan bir har xil moddiy yordam ko'rsatishlarni to'xtatib turishligini hamda o'sha paytda butun boqimandalarni o'zini, masalan, qisqartirilishiga, uni aniqlab olishiga sabab bo'lishini gapirgan edim. Ko'pchilik endi shaxsiga ham fikrlarini yozgan, haqiqatan aytayapti, mana shu masalani o'rtaga qo'ydingiz. Buni maqsadi nima? Nima uchun buni yechimini ham aytmayapsiz degan gaplar bo'lgan. Endi shuni o'ylab chiqib, shu Moliya vazirligi, soliq sistemasiga bog'liq o'sha takliflarim bo'ladi. Mana haqiqatdan ham prezidentimiz tashabbusi bilan butun O'zbekiston Respublikasida kambag'allikni qisqartirish masalasi bir dolzarb mavzu qilingan. Endi uni men o'ylaymanki, shu kambag'allikni qisqartirish deb deyish bilan biz kambag'allarni qisqartirganimiz yo'q-da. Aksincha boqimandalarni ko'paytirdik. Bunga bitta sabab bor. Bunga bitta sabab borki, mana o'sha soliq bilan bog'laydigan bo'lsak, soliqni ko'p olinishi, juda ko'plab olinishi. Mana bir martalik o'sha soliqni o'zi bilan olinmayaptida, yana qayta-qayta soliqni ko'payishi. Buni ortidan o'sha mayli soliqdagi pul o'sha nafaqaxo'rlarga, o'sha kam ta'minlanganlarga deylik, yoki yana bir qandaydir o'sha muhtojlarga tarqatilyapti deyilgan mavzuda bir pul yuvish sistemasiga yo'l ochib qo'yilgandakkida, mening fikrimcha. Buni men qanaqa izohlayman? Mana hozir misol uchun eng kam oylik ish haqimizni o'sha dunyo miqyosidagi ko'rsatkichi bo'yicha 3 million 380 mingami, 3 million 800 mingami to'g'ri keladi. Endi mana ana shundan oladigan bo'lsak, aslida o'sha eng kam oylik ish haqimiz hozir kerak bo'lsa, joylarda 900 ming so'm, 700 ming so'm. Endi mana o'ylab ko'ring, bir oylik bir kishini o'sha xarajati, uni o'sha kommunal to'lovlari, uy xarajatlari, bolalarini kiyintirishi, o'zini kiyinishi, mana hozir o'sha noqonuniy bo'lsa ham o'sha maktablarni ta'mirlashga olinayotgan pullar yoki yana bir boshqa xarajatlar, bozordagi narx-navolini qimmatligi. Shularning hammasi nimaga odamning turmush tarziga taqaladi? Turmush tarzida endi odamga o'sha o'rtacha me'yorda yetadigan oylik maoshi o'sha xarajatlarga yetib undan tashqari shu qandaydir ozgina jamg'arishi bo'lib, jamg'armasi bo'lib, shuni ertangdan bo'ladigan farzandi bir voyaga yetadigan bo'lsa, uni uy joylik qilish uchun mana ipoteka kreditlarini olishga boshlang'ich to'lovini to'lashga ishlatadi. Ipoteka krediti ham mana o'ylab qaraganimizda o'sha kreditlarni asosida mana hozir davlatimizda ko'plab oilalarda qurilish bo'layotganligida, ko'plab oilalarda shu ipoteka kreditiga moyillik ko'payib ketganligi. Kreditni to'lamasa ertaga o'sha uyini ham olib qo'yilyapti. O'sha necha yillab u jamg'arib sarflagan pullari ham shu davlatni foydasiga o'tib ketib qoladi. Yoki o'sha kredit bergan tashkilotni bankni hisobiga o'tadi. Bankimizda ham hamma mablag'larni shu o'ylab chiqadigan bo'lsak, beradigan protsentlari juda katta. Biz aynan o'sha O'zbekistonda mayliga hazil qilganda qilib Orzuga ayb yo'q deb yozdim hamki, Orzuga ayb yo'q deb shosh yig'ilganda o'shanda bir nima uchun O'zbekistondagi bankdagi foizlar balandligi to'g'risida bir mulohaza qilinsa, nima uchun boshqa davlatlarga o'xshab o'sha eng qimmati 5%gacha bo'lgan holatda qilinmayapti? Butun O'zbekistonimizda o'sha 14%dan boshlab 30%gacha kredit berilishi. Bu kreditdan berilishi maqsad shunday bo'lyaptiki, o'sha kredit olgan fuqaro yoki uni olgan yuridik shaxsmi, jismoniy shaxsmi, kredit bergan banklar uchun ishlayapti. O'zi uchun ishlayotgani yo'q. Bitta korxonaga borsangiz, otni kallasidan soliqni qo'yib qo'yganda, u qanday qilib u soliqdan daromadini o'zi ham bankka to'lasin kredit uchun,
ham daromadidan u soliqqa to'lasin. Soliqdan olgandan keyin u mahsulotini yana sotib olgan odam soliq to'lasin-da, u qanday qilib ishchi xodimiga 3 million 4 million oylik maosh bersin. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak-da, oylik maoshni balandlashtirish kerak. Baribir shu soliqdan olgan pulingizni o'sha kambag'allarga, o'sha yetim yesirlarga qilib tur yordam qilyapsizmi? Endi mana hozir o'sha moliyani vazirligiga bir yuzlanib so'raydigan savolda bu. Mana siz o'sha soliqdan olingan pulni bo'pti davlatni byudjetiga tushadigan bo'lsa, u pulni biz o'sha yetim yesirlarga, kambag'allarga tarqatyapmiz deysiz. Yo'q, unaqa emas. U joylarda kerak bo'lsa, bu boqimandalik kafiyatidagi fuqarolarni ko'payishiga olib keldi. Oylik maoshni ko'taring. Soliqni kamaytiring, o'sha tashkilotni nazorat qiling, o'sha ishchilarni, mana Mehnat vazirligi bor. Mehnat vazirligi qo'ying bitta standartni. Mana shu tashkilotimizga, mana shu korxonamizga eng kam oyligini misol uchun 5 million qilib qo'y deb talabni qo'ying. Ana undan keyin u nimaga 5 million to'lamayotganligini aytadigan bo'lsa, hamma soliqqa kelib taqiladi. U olayotgan xomashyosi uchun ham soliq to'layapti, sotayotgan tayyor mahsuloti uchun ham soliq to'layapti. Hammasiga soliq to'layapti. Bu yerda ishchi xodimlarga baland oylik berib bo'lmayapti. Qancha-qancha mablag' soliqqa chiqib ketyapti. Biz o'sha soliq bilan keyin ana bu yerda o'sha 1 million, 1.5 million, bo'ringani 2 millionga oylikka rozi bo'lmasdan ishlamayotgan, men hozir ishsizman degan xonadonlarga yordam puli qilib, ularga yordam berish, ularni temir daftariga tiqish, ayollar daftariga, boqimandi yoshlar daftariga tiqish bilan ovora bo'lyapmiz. O'shalarga o'sha pullar ketyapti. Soliqni kamaytiring. Oylik maoshini ko'taring, o'sha 5 millionga chiqarib, agar biz tomondan, o'sha davlat tomonidanmi yoki kim tomonidan, tadbirkor tomonidanmi yuqori maoshli, o'sha o'rtacha aytib o'tgandagi 5 million so'm oylik maosh belgilasangiz, o temir daftar boshqasi hammasi yo'qib ketadi. Ular ishlaydi o'sha yerda maosh olib. Ana undan keyin o'sha xalq kerak bo'lsa o'sha kreditini oladi. Kredit foizlarini ham kamaytirish kerak-da. Bu bilan o'ylab ko'ring-da, mana hozir o'sha bizda haqiqatan ham tenglik yo'qligini. Mana shu ayniqsa moliya iqtisod holatida sistema shunchalik bir faqatgina davlat ishchilarini bir maoshini ko'tarib qo'yilyapti-da, quyi ish bajaradiganlarni oyligi past. Ular bajarmaydi. Chunki u qo'shimcha yana harakat qilish kerak. O'zini o'zi band qilib turib, ishidan misol uchun ertalab soat 8 da keldim ishga, kechki 17 da ketdim, 17 da ketgandan keyin u g'izetda oilasiga bormasdan 3-4 soat taksi qiladi. O'zini band qilib. Endi taksi qilganda u yana alohida shunga yarasha soliq to'laydi. U taksi qilib qo'shimcha daromad qilish kerak-da. Buni o'zi hamma holatda bir yechadigan bir programma ishlab chiqish kerak. Oylik maoshlarni ko'tarish programmasini. Siz oylik maoshini o'sha ko'tarishni Mehnat vazirligi o'sha ish beruvchidan talab qiladigan bo'lsa, katta maoshni, o'sha eng kamini 5 million qilib qo'ying. Yurmaydi, odamlar sarson bo'lib Rossiyaga ketib, 200 dollar, 300 dollar pul topaman, o'sha yerdan uyimga jo'nataman deb oilasini bu yerda qarovsiz qoldirib, uni voyaga yetmagan bolalarini buvisi yoki biraligi o'zi zo'r hayot kechirayotgan bir katta yoshdagilarga tashab qo'yib, ular nazoratini qila olmaydi. Ota-ona yuribdi Rossiyada. Mana shu narsalarni o'ylash kerak. Bo'pti, Rossiyada bo'lmasa yana boshqa davlatda yurgandir. Bu yerdagi farzandni holati nima bo'ladi? Uni ta'limi, tarbiyasi, farzand ota-ona nazoratida turish kerak. Ularga o'sha katta maosh, katta oylikni qilib berilsa, o'shani ketmaydi Rossiyaga. Har bir toifaga nima uchun mana o'sha SSR davrini bir gapiriladigan bo'lsa, hamma ish bilan ta'minlangan bo'lgan. Hamma o'zini oilasini tebratgan. U navbatlar, unaqa navbatlar bo'lgan emas. O'sha gugurt 1 tigin bo'lsa, o'sha gugurtni olgan. 19 tiyinli sovunga misol uchun 20 tiyin to'lab, 1 tiyinni zachisiga gugurt olgan. Hozir narx navoya emas, avval ham gapirib o'tirganman. U soliq boshqarmasi bilan bo'lgan yig'ilishda ham gapirganman. Narx navoni stabilligi yo'q deb. Bozor iqtisodiyotiga o'tdik deymizda, misol uchun mana bu yerda 500 so'm turadigan narsa bu yoqda 1.5 ming so'm. Mana nimaga desa bu yoqni ijarasi kattaroq, bu yoqda ijara o'zimni joyim, o'shaning uchun shunaqa bo'lyapti. Qani bir tenglikni keltirish kerak. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganim, oylik maoshlarni ko'tarish kerak, bu to'g'risida ishlash kerak. Qachongacha o'zimizni o'zimiz aldaymiz? Qachongacha shu haligi yo'q narsani bor qilib ko'rsatamiz? Biz borgan sari mana shu qilinayotgan ishlar bilan biz nima keltirib qo'yapmiz? Haqiqatan ham kambag'allik qisqarmayapti. Kambag'allik ortib borib, boqimandalar ham millionni ko'payib ketyapti. Nimaning hisobiga? Rossiyaga ketish kerak yo boshqa qilish kerak? Mana
hozirgacha qilingan ishni bir sarhisobini qilib qo'ysin. Mana qaysi viloyatni, qaysi tumanni o'ling yoki qaysi shaharni o'lingda berildi. Mana uncha ayol ish bilan ta'minlandi, unga chok mashina berildi. Birinchi 80%inikida yo'q o'sha chok mashina. Nimaga? Chok mashinaning o'rniga qog'ozda chok mashina berilyapti, uni yarim bilan teng pul berilgan. U ish bilan band bo'lgani yo'q, lekin qog'ozda ish bilan band bo'ldi deyilyapti. Biz o'zimizni aldashimiz kerak emas. Biz o'zimizni ustimizda shu holatlar bo'yicha ishlaylik. Aytilgan mana misol uchun O'zbekiston buyuk davlat deyapmiz. Kelajagi buyuk davlat deb kelamiz 30 yildan beri. Lekin hozirgacha o'sha buyuk bo'lishlik bo'lyapti. Bo'layotgan ishlar nima? Mana qurilishlar bo'lyapti, to'g'ri. Qo'shimcha bir qandaydir o'sha ta'lim muassasalari, maktabgacha ta'lim muassasalari, hamma narsasi qurilyapti, kasalxonalar qurilyapti. Bu to'g'ri, u nima bilan tamoqan ketadi? Aholining sonini ko'payishi bilan bu narsa bo'lyapti. Bu qurilishlar o'sha talabga yarasha o'sha narsalar bo'lyapti. Bu bilan biz maqtanishimiz kerak emas. Biz odamlarimizga, xalqimizga qachonki mablag'ni, maoshini, oylik maoshini yaxshi beradigan bo'lsak, uni o'sha oilasidagi turmush tarzi darajasidagi talabiga yarasha beradigan bo'lsak, shundagina biz xalqimiz boy bo'ladi, davlatimiz boy bo'ladi. O'zbekiston o'sha hozirgi paytda to'g'risi gap o'zim O'zbekistonda bo'lib turib shu narsani gapirishga majburman. Juda ko'plab davlatlardan ayniqsa aholisini ish bilan ta'minlash masalasida oylik maoshi pastligida eng pastganiqida turadi. Shuni ham bir o'ylab qarashimiz kerak. Xalqimiz ko'payapti, lekin o'sha xalqimizga biz nima qilyapmiz? Shu solug'ini katta olib, o'sha boqimandalarga mehnat qilganlarni nima deydi? Mablag'dan biz solug' tortib olyapmiz-da, bu yoqda mehnat qilmaganlarga, boqimandalarga biz o'sha pulni sarf qilyapmiz. Eng asosiy og'riqli masala shu maosh masalasi. Oylik maoshni ko'tarish kerak. U berilayotgan dunyo miqyosida berilayotgan u 3 milliondan oshgan o'rta oylik maoshi manaqa degan narsadan keragi yo'q. Yuribdi odamlar 1 million 1.5 million so'm oylik olib. Yashayapti. Ularning o'zi shu oilasidagi tarbiya oilaga ajratilgan vaqti bo'lmayapti. Bu masalada kengroq kerak bo'lsa fikrlash uchun men tayyorman. E'tiboringiz uchun rahmat. Ilhomjon Jamchiqosim, Orzu va hayot ijtimoiy loyihasi rahbari. Salomat bo'ling azizlar.